Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzukmisiz, qanaqasiz? Bugun sizga badavlat ayol ssenariysi haqida gaplashamiz. Ya'ni ayol bolalikdan ongi osti ssenariysi bo'ladi. Ya'ni bu ssenariyni moliyaviy dastur yoki moliyaviy arxetip dasturini albatta ota-onadan ko'chiradi. Bu bo'lishi mumkin pul bilan bog'liq, bu bo'lishi mumkin karyera bilan, bu bo'lishi mumkin bu ssenariy kasb bilan bog'liq ssenariylar hisoblanadi. Ya'ni arxetipiga pul bilan bog'liq badavlatlik, ya'ni ayolni qanday badavlat bo'lishi, qanday holat bo'lishi va buni ota-onasidan, ya'ni hayotida qanday ko'rgan, kechirgan bu insonni ongida dastur bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni u dastur har doim sizda qayta-qayta xizmat qiladi. Aynan agar sizda moliyaviy qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, moliyaviy erkin bo'la olmayotgan bo'lsangiz yoki kasb jihatdan yoki moliya jihatdan o'zingizda topolmasangiz, albatta birinchi o'rinda ota bilan munosabatni tiklash va otani himoyachi sifatida ong ostiga dasturlab qo'yish kerak. Ikkinchi o'rinda esa bolalikdagi yiqqan arxetipiz, ya'ni pul bilan, moliyaviy pul bilan baholangan arxetipizni ssenariysini o'zgartirish juda ham katta moliyaviy jihatdan pulga, hayotingizdagi kasb jihatdan, o'zingizda jamiyatda ko'rsatish jihati bilan o'zgartira olishingiz mumkin. Albatta bu sizni qanchalik u dasturni topa olishingiz va uni qanchalik tozalab o'zgartira olishingizga bog'liq hisoblanadi. Moliyaviy dastur sizga bolalikdagi munosabat, ya'ni o'z ichki qadr qiymatingiz bilan ham baholanadi. Siz ichki holatdan qanchalik o'zingizga qadr qiymat qo'ya olyapsiz, qanchalik qadr qiymatingizni bilyapsiz, shunga bog'liq. Chunki biz oynaga qaraganimizda ba'zan o'zimizni ko'rmasligimiz mumkin. Ya'ni bizga otamizni, onamizni nima deb aytilgani, nima deb baho berilgani, mana shuni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni san hech qachon pul topa olmaysan yoki san hech qachon normalniy to'g'ri ishlay olmaysan, ish topa olmaysan, o'zing ko'rsata olmaysan, san bitta narsani eplay olmaysan degan gaplar ko'p aytilgan bo'lsa, ana shu dastur sifatida sizga xizmat qiladi. Siz qancha mehnat qilasiz, harakat qilasiz, bo'lmay, ya'ni chunki sizga o'sha dastur ishlayotgan bo'ladi. Bu dasturni avvalambor siz anglab olishingiz kerak. Oynaga qaraganda o'zingizni ko'ryapsizmi yo ota-onangiz sizga aytilgan so'zlarni moliya jihatdan, pul jihatdan sizga qo'yilgan moliya arxetipingizda, dasturingizni ko'ryapsizmi? Buni oldin yaxshilab bilib, tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni ayol kishi o'sha qiz bola yoshligida, bu o'g'il bolaga ham misol bo'lishi mumkin. Bu men ko'proq ayollarga dars o'tganligim uchun qiz bola ayol deb gapirishim mumkin. Ya'ni bu siz ota-onangiz qanday ishlagan va boylarga qanday his chiqargan, sizga bu qanday nimani o'rgatdi? Ya'ni ota-onangiz pul haqida nima tushuncha bergan sizga? Boylar haqida har doim nima degan yoki boylarga har doim nafrat bo'lganmi, g'azab bo'lganmi, alam bo'lganmi yoki ichki o'zingizdagi men katta pulga loyiqman yoki haqliman degan hissiyot bormi, yo'qmi? Birinchi o'rinda men katta pulga haqliman, men mehnatim mana shunday katta pulga arziydi degan agar insonda ichki dastur bo'lmasa, albatta siz qancha harakat qilmang, qancha oldinga qarab ketishga, ochilishga harakat qilmang, sizga ana shu moliyaviy ssenariyingiz, ya'ni sizni ichki o'sha arxetip dasturingiz sizga xalaqit beraveradi. Shuning uchun eng birinchi o'rinda sizda ichki katta pulga haqlilik hissi bo'lishi va siz o'zingizni, ya'ni boylarni qanaqa qabul qilasiz? Pul, ya'ni boylar yomon, boylar ochko'z bo'ladi, boylar yolg'onlik bilan boyiydi yoki harom pul bilan boyiydi degan holat bo'lsa ham sizni ichki dasturingiz qarshilik bildirib, ya'ni sizni boy bo'lishingizga, zo'r bo'lishingizga, ya'ni o'zingiz qo'ygan dastur, ya'ni ota-onangiz qo'yganmi, o'zingiz qo'yganmi, bu dastur sizda ushlab turadi. Sababi siz boy bo'lib ketganingizdan keyin boyagi yomon bo'lib ketmaslik uchun, harom bo'lib ketmaslik uchun, o'zi unday emas, halollik bilan, lekin sizda shunaqa dastur borligi uchun, xuddi shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun siz ko'rib chiqishingiz kerak. Menga qaysi boy yomonlik qildi? Hech kim yomonlik qilmagan-ku. Hamma menga yaxshilik qilgan-ku. Nega men qayerdan topdim? Kimdan oldim? Ota-onam ham kimdandir bu fikrni ko'chirgandir, ota-onasidan ko'chirgandir. Ular urush davrida yashagandir. Urush davrida pul uchun o'ldirishgan, otishgan, yolg'on qilishgan, quloq qilishgan, har bir narsa bo'lganligi sabab u ota-onasidan oldi. Meni fikrim deydigan holatda ssenariyni o'zgartirishimiz, ssenariyni boshqatdan yozishimiz. Aslida o'zi pul haqida nima fikrlaringiz bor edi? Buni hammasini hozirgi holatdagi fikrlaringizni yozasiz va qanday holatga o'zgartirmoqchisiz va qanday holatni pul bo'yicha o'sib daromad qilishni xohlaysiz. Ya'ni 3 tipga ajratib chiqasiz. Birinchi, hozirgi puldan qarshilik, bolalikdan eshitgan pulga bo'lgan bloklaringiz, qarshiliklaringiz, alam nafratlaringiz, boylarni yomon ko'rishingiz, bu birinchisi bo'lsa, ikkinchisi siz qachon angladingiz, kimdan oldingizda, ikkinchi holat, uchinchi holat esa siz hozirgi ssenariyingizni boy badavlat ssenariyga o'zgartirishingiz. O'zi haqiqatdan menga hech qaysi boy yomonlik qilmagan, men harom topgan
qilayotganlarni ko'rmadim, man buni guvohi emasman. Xo'p, televizorda aytgan anu mana ular ham siz bilmaysiz-ku nima bo'ldimi, to'laqonli anglamagan narsalaringizda man shunchaki shunaqa fikrga kelib qolgandim. Man bu yolg'on fikrlarni o'zim yaratib oldim yoki kimdandir eshitib yaratdim deydigan o'rtadagi ssenariy bo'lsa, keyingi ssenariy esa pulga ochilish, pulni to'laqonli qanday yashamoqchisiz, qanday pulingiz bo'ladi, qanday mulkingiz bo'ladi, qanday ichingizda egalik hissi bo'ladi. Bularni ham 3-pozitsiyada yozib chiqishingiz kerak. Albatta, keyingisi egalik hissi bizni juda ham katta mol mulkka ega bo'lishimizga sabab bo'ladi. Men yurishim mumkin, avtobusda yurishim mumkin. Hozir avtobusda yurishga egalik hissim bor. Men yurishim mumkin, taksida yurishim mumkin. Chunki men ozgina pulim ko'proq avtobusda yurgandan ko'ra, taksiga yetarligini bilganim uchun taksi olib yurishim mumkin. Egalik hissim shu yergacha deyapti. Men yurishim mumkin, Matiz olib haydashim mumkin, chunki egalik hissim Matizga yetyapti. Men bo'lishi mumkin, men Lamborghini, Gelik, xullas kalom, egalik hissim qanchalik yuqori, qanchalik men haqliman. Boyaga yana bitta dasturimiz, ya'ni loyiqlik, men haqliman katta pulga degan holatimiz egalik hissini yaratib beradi, egalik hissini ochib beradi. Egalik hissi baland inson o'ziga albatta boy bo'lishiga, qilayotgan ishi, qilayotgan amali barchasi arziydigan ishligini his qilib turganligi uchun ham aynan egalik hissini o'zida uyg'ota oladi va katta pullarga chiqa oladi. Egalik hissimizni va men haqliman degan hissni pulga bo'lgan bloklaringiz ham yopishi mumkin. Ya'ni pulga bo'lgan bloklar aynan bolalikda pul yaxshi narsa emas, odamni buzadi, pul ota-bolani ajratadi, aslida nafs ajratadi. Yoki pul unday, pul bunday, pul yaxshi narsa emas, pulga o'rganma, har xil mana shunday pul haqidagi yomon negativ fikrlar sizga katta blok bo'lib tushishi va ana shu fikrlaringiz orqali pulga ega bo'la olmasligingiz, egalik hissingiz yopilishi va katta pullarga ochila olmaslik holati bo'lishi mumkin. Albatta sizga bunda checklist tayyorlaganman. Menga checklist deb yozsangiz, sizga pulga bo'lgan bloklar checklist ham albatta beriladi. Va checklist orqali pulga bo'lgan bloklaringizni ko'rib chiqishingiz va qanchalik sizni o'zingizda bolalikda qo'ygan bloklaringiz yopyapti, qanchalik siz shu orqali pulga ochila olmayapsiz, bularni ham to'laqonli his qilib, ongli ochilishingiz mumkin. Biz albatta anglashimiz, podsoznaniyani, ya'ni katta pul yomon emasligini, qo'rquv emasligini va haqiqatdan sizga manfaatli ekanligini, dasturini, ssenariysini qo'ya olsak, albatta siz pullarga ochilish, pul sizga yaxshilik keltirishini, aslida u sizni bolangizni boqasiz, uy olasiz, chiroyli hayot, komfort hayot, xotirjamlik, tinchlik, ichingizdagi katta quvvat energiya berishini tushunib olishingiz kerak. Aslida u yomon emas. U ko'pchilik pul oldinlari bo'lardi, hozir kam. Albatta pulni yaxshi ko'rsam, pulni yaxshi ko'rish kerak emas degan gaplar. Pulni yaxshi ko'rmasangiz, qanaqa bu sizga kelishi mumkin? Pulni faqatgina xudo darajasiga chiqarib yubormaslik va uni haqiqatan pulga hurmat bo'lish, pul qo'lda kiri emas, pul Allohda berayotgan sizga aslida ne'mati ekanligini his qilishingiz kerak. Pul albatta katta quvvat, energiya, his hisoblanadi. Psixologik ko'pchilik pulga ochilishi mumkin, lekin boshqa hissiyotlarni hal qila olmagan taqdirda ham, chunki bu pul energiya, quvvat, butun ichingizdagi holatni oshirib berish holat. Shuning uchun albatta pulni oldin to'laqonli nima ekanligini tushunib olishingiz sizga. Chunki siz bolalikda nima deb uni qabul qildingiz, nima deb his qildingiz, ana shularni anglashingiz juda ham katta pullarga ochilishiga sabab bo'ladi. Badavlat ayol bu shunchaki puli ko'p ayol emas, uni ichki resurslari baland, ishonchi baland, qadriyatlari baland, o'zini ichki erkinligini qo'ya olgan bu badavlat ayol hisoblanadi. Keling, hozir sizni ozgina pul bo'yicha raskopka qilamiz. Albatta bunga sizga texnik amaliyotlar ham beriladi, lekin hozircha mana shu pullarni ko'rayotganda nima his qilyapsiz, nima hissiyotlar o'tyapti? Ya'ni sizga birinchi savol bering, menga nimani eslatyapti? Siz tashqaridagi, ya'ni aqlan javob emas, ichkaridan bu javobni qiling. Bir xillarda bo'ladi, xursand bo'lyapman, meniki bo'lib qolsa, yo'q, unaqa bu tashqaridan, ichkaridan qarab ko'ring. Bu baribir menda bo'lmaydi degan fikr bormi? Yoki men bunday katta pulga ochila olmayman, yoki noloyiqman, yo bo'lsa ham erim olib qo'yadi, qaynonam olib qo'yadim, qanday negativ fikrlar bor. Keling, mana shu pullarni emotsiya, hissiyotlaringizni 40 ta yozing. Ya'ni bunday katta pullardan qo'rquvingizni yoki nima his qilyapsiz? Bu pul bo'lsa sizda bo'lishini nimasi yomon? Nimasi yomon bo'lishi mumkin? Erim olib qo'yadi bo'lishi mumkin. Men bunaqa pulim bo'lishiga ishonmayman. Bu soxta pul bo'lishi mumkin, например. Yoki pullar, men qaraganimda oldin shunaqa his qilardim. Pullar xiyonatkor, ya'ni menga keladi, ketib qoladi. Menda ketganda og'riq his qilaman degan hissiyotlar bo'lgan. Siz ham bu pulga nisbatan nima his qilyapsiz? Mana shu hissiyotlaringizni 40 ta yozib chiqing, o'zingizni ichkariyizdan his qilib. Ya'ni shuncha pulim bo'lsa, nimasi yomon?
ko'p pullarim bo'lsa nimasi yomon, nimani his qilyapman? Albatta sizni ongingizdagi turgan to'siqlar ochilishni boshlaydi. Biz ham yozishimiz juda ham muhim. Yozganda butun odamni organizmidagi barcha neyronlar, barcha hislar, barcha ichki to'siqlar ochiladi. Shuning uchun yozgani juda ham ma'qul. Badavlat ayol ssenariysida menga mumkin degan juda ham ko'p nima ochiqligi bo'ladi. Ya'ni juda ham ko'p qarshilikka uchrasa ham ba'zan mumkin degan holatni yarata oladigan inson hisoblanadi. Что saroyda bu mumkin emas desa ham Xurram Sulton har doim shu mumkin degan chegarasi, mumkin emas degan chegarasi bo'lmaganligi uchun, hamma narsani o'ziga mumkin bo'lganligi uchun oxir bora aytadi-yu, san nafaqat bu saroyni butun jahonda boshqarishga kuchim yetadi degan ichidagi ishonch uyg'onadi. O'shaning uchun albatta sizda agar ochilishingiz, pulga keng qarashingiz uchun birinchi holatda mumkin degan ichki, ya'ni olg'a ketish, ichki ishonch bo'lishi kerak. Ichki ishonch, ichki o'zini qadrlash, qadr qiymatini bilish, ichki man haqliman mana shu pullarga, man haqliman ochilishga, man haqliman deydigan holatlar albatta kuchli bo'lishi kerak. Siz o'ta ko'p chegarada, o'ta ko'p to'siqda bo'lsangiz, yo'q, man qo'rqaman uyga kelsa, qayerdan deydi, urishadi, olib qo'yadi yoki qizim o'g'irlaydi, bolalarim buzilib ketadi o'g'irlab pullarni. Mana shunaqa holatlar bo'lsa, albatta sizni ko'p to'siqlaringiz va ko'p ichki qarshiliklar albatta yopiq bo'ladi. Shuning uchun agar inson pulga ochilmoqchi bo'lsa, birinchi o'rinda man haqliman degan hissiyot. Ikkinchi o'rinda unda energetikasi baland bo'lishi. Ya'ni zavqlanishi, ichki mazza, ichki huzur, ichki sakinat balandligi ayollar ayniqsa pulga ochilishiga juda ham tez yordam beradi. Keyin qon aylanishi, sport bilan shug'ullanishingiz ham sizni juda ham o'sha to'siqlaringizni olib tashlashga, nafaqat pul bilan boshqa to'siqlaringizni ham olib tashlashga juda ham ko'p yordam beradi. Shuning uchun men boshida sport bilan shug'ullanishga imkoniyatim bo'lmagan, vaqtim bo'lmagan. Shuning uchun ishlashim kerak bo'lgan, pulimni ham tejaganman. Shu holatda 1 soatdan 1,5 soatgacha ertalab, ya'ni turgan paytimda tez yurish qilardim. Bu albatta hattoki mana masalan qilib ko'ring, 21 kundan 41 kun qilib ko'ring. O'sha tez yurish ham qanchalik sizni hayotingizdagi ko'p pul bilan bog'liq narsalarni o'zgartirishga yordam beradi. Ong nima deydi, yolg'on va haqiqatni ajrata olmaydi. Ongosti shunaqa, ajrata olmaydi psixika. O'shaning uchun siz albatta bu pullarni qo'ygan holatda oldin emotsiyalaringizni chiqarib, keyin vizual, ya'ni tasavvurlar bilan, hislar bilan, meditatsiyalar bilan, texnikalar bilan, amaliyotlar bilan shu narsalarni qilganingizdan keyin sizga pul kelishi osonlashadi, tezlashadi, yuqorilashadi. Pul shunaqa hiski, sizda albatta puldan noroziligingiz sizni eng birinchi pulga yopilishingiz sabab bo'ladi. Ko'pchilik qizlarimiz pulga amaliyotlar, boshqa holatlarni eshitganda, darsliklarni eshitganda zo'r ochiladi, lekin mana pul kelgandan keyin urush boshlanishi holati bo'ladi. Onam so'raveradi, onam kutadi, hamma kutadi, ne hammaga man berishim kerak, tugab qoladi, menda yo'q, tugab qolsa nima qilaman degan qo'rquvlar pulni juda ham tez yopib qo'yadi. Yana masalan endi ochilib kelayotgan pulingiz yana yopilishiga sabab bo'ladi. Ayniqsa bizda juda ham ko'p mana shu puldan tugab qolish degan ongda kunlarimiz o'tishi va mana shu ongda katta bo'layotganligimiz, pul yo'q, ko'p eshitganligimiz va hozir ham ba'zan pul tugab qolishidan qo'rqingiz sizni shu katta pul kelishiga to'sib turaveradi. Pul ko'proq serobgarlik hayotini, ya'ni bolalarga ham serobgarlik hayotini sekin-sekin o'rgatib boraverishimiz mumkin. Sababi oddiy masalan bolalikda bitta piyola sindirib qo'ysangiz yoki bitta archa o'yinchog'ini sindirib qo'ysangiz yoki nimanidir sindirib qo'yganingizda qattiq gap eshitasiz, jazolanasiz yoki o'zingiz bilmay hali kichkina holatda o'g'rilik, to'g'ri noto'g'riligini tushunmay turib pul o'g'irlaganingizda qattiq jazolangansiz. O'sha paytida ya'ni inson, ya'ni bolalarni ko'p hollarda pul jazo degan narsani ongiga sindirib olgan bo'lsa, ya'ni pul kelishini o'ziga bilmagan holda to'sadi, ya'ni yopadi. Va buni hammasini anglagan holda, yozgan holda yechib tashlash mumkin va men sizga albatta zo'r amaliyot va texnikalar ham pul bo'yicha bo'lishaman. Men siz bilan albatta bu yerda pul bloklariga checklist beraman inshaalloh va pulga yopadigan holatlarni ko'rib chiqishingiz uchun sizga bir nechta amaliyotlar berildi va bu amaliyotlar, texnikalar va sizga pulga ochuvchi, ongingizni to'sib turgan to'siqlarni yengib chiquvchi meditatsiya amaliyoti ham beriladi. Uni albatta bajaring. Sababi boya aytganimdek, psixika to'g'ri-noto'g'rini bilmaydi. Psixikaga boshida tasavvurlar orqali kiritishingiz ham sizni katta pullarga ochilishingizga va katta pullar hayotingizga kirishiga sabab bo'ladi. Bu mana shu bugungi darsimiz edi. Sizga yana amaliyotlar ham beriladi.